Hey, دلربم دختره، تو لحظه لیکن دوست نین دوستره. Ukajon, ismingiz nima? Emrah. Emrah, sizda noyob talant bor ekan. Yuring-da men bilan. Qayerga, akajon? Yuring, hozir bilasiz. Qarang. Pitbull emasmisiz? Yo'q. Yuring. Xo'p bo'ladi. Akajon, men notani his qilmayman. Sizda tug'ma talant bor. Men shuni sezdim. Qarang-da. Bo'ri bo'lsang, bo'riday. Birodar, qayoqda yuribsiz? Do'stim, men noyob talant egasini topdim. Yo'q, ey. Ovozi takrorlanmas. Ha, bir eshitaylik unda. Yo'q. Bu gavhar. Buni shunday shepga ko'rsatamiz, shep pul tiksa bo'ldi. Yulduz bo'ladi. Ha? Lekin men to'nda turmayman. Sizda tug'ma talant bor. Men shuni sezdim. Qaranglarda lekin. Sochlari ham boshqacha, haqiqiy san'atkorni berib turibdi. O'tiring qani. Oho. Bu ani sifatli do'konimi? Ha, o'sha trenddagi sifatli do'koni. Biz bu yerdan o'sha viloyatlardan, shahardan заказ olib tarqatamiz. Оптом narxdami? Yo'q, zavod narxida. Ha, zavod narxidan. Ha? Qani shep? Shep, mana shep. Assalomu alaykum. Yo, assalomu alaykum. Shep, siz san'atni yaxshi ko'rardingiz-ku, bitta noyob talant olib keldim. Ismi Emrah. Emrah? Pul tiksangiz bo'ldi, yulduz bo'lib ketadi o'zi, ha? Unchalik emas. Qani eshitaylikchi. Faqat o'tirib aytsam maylimi? Turib turasizmi? Ya, o'tirib yaxshi chiqadi, siz qayerdan bilasiz? Diapazon chiqadi. Mayli. Faqat yig'lamanglar. Dardlimi? So'zga yomon kuch beradi shep, ovozi go'shtli. I E A O U U I. Tayyor. Hey! Dilrabam dumtaram. Turasene sonine sosalam. Hey! Dilrabam. Tur qalay. Tur. Tur, yo'qot buni. Men sizga aytdim. To'nda turmayman dedim. Boya yaxshi aytayotganding-ku. Ha, u tunnelda zo'r chiqadi aka. Biz shu uchun tunnelga kirib aytamiz. Uzr shep, yurdi bu yoqqa. Tikasizlarmi? Yurdi bu yoqqa. Manga qara, ukajon. Sen shu tunnelda yasha, bu yorug' olamga chiqma, iltimos sendan. Yo'qol. Yo'l kiram kim beradi? Yo'l kira, pul kira yo'q sen. Yo'qol. Rassenigiztetinin dostları. Hey! Duhtaram, bastaram.